Moliyatiga qiziqqan. Yili nechi ekan, aka, buni? Yili nechi ekan, aka? Yo sotildimi? 7. 7. Yurganichi? Yurgani? Kredit qilib o'tkazib beradi. 210 ming. 2007, 210 ming yurgan ekan. Holati. Краска si qayerda? Mashinani holati. O'zi ochilgan. Qolgan joyi toza. Kimda? Ha, tog'adan olgansiz. Toza degan. Tekshirganingiz yo'q. Yo'q, tekshirmagan. Mana shu yerda bor degan. Gazi bor, a? Gazi bor. Gaz metan. Gaz metan. Gentra bor. Qolgan joylari. 2021. Elektr propani Zo'r bor. turibdi. Boshiga 900 dollar so'rayapti. Nomizga o'tkazib, bank qilib beriladi. Bitta nima qilib yuboringchi, aka? Kreditini davom ettirish sharti bilan Kubodagi Holati. Gentra oladigan xaridor bor. Kimga qiziq bo'lsa. Nechi pul deyapsizlar, aka? Bitta ko'ray. 3000? Ha, bu ana aka gaplashyaptilar hozir. Nechi pul so'rayapti, aka? Ochig'i. Aka nechi pul so'rayapti? 2600 qilyapti, biz yo'q. Bozorda 2600 ga bermayapti. ochilgani hammaga ma'lum. Kimini yozib olsam, kimni nomerini yozib olsam bo'ladi? Har kuni bozor Siznikimi, aka? Nechilik? 94lik. 617. 617 Sergeli bozoriga 40 70. 2600 ga bermayapsizlar. Holati yaxshi ekan lekin. Bozorda avtomashina sotuvchilar diqqat